Voy, bo'ldi, xavotir olmagin. Nima, mani otimni aytdingmi? Abbos degan, bo'ldi, o'zi чувствовать qoladi. Bolani o'zi bilib oladi, tushunyapsanmi? Abbos degan, ishxonamga kelsin, bo'ldi, men o'zim gaplashib qo'yaman. Kelsin, давай. Abbos kimi? Qaysi biri platavat qilinib chiqib Abbosni? Aka, nima qilasiz Abbosni? Balo pul bo'la-yu. Nima qilasiz oddiy narsalarga asabingizni buzib tupurib qo'ying unaqa bolalarga. Nima, yuring, man sizga yaxshi narsalarni ko'rsataman. Aka, undan ko'ra. Abbos topaylik. Manga qara, ukam, paralishli bolaga o'xshaysan. Abbos topaylik, ukam, boshini ikkiga bo'lib qo'yaman. Aka, Abbosni nima qilasiz? Mana sviterlarni qarang, mana xudilarni qarang, aka, hammasi 99 ming so'mdan, aka. Yuring, endi narsalar bor. Akagina, mana krossovkani har xillaridan bor. Narxi 99 ming so'mdan. Abbos! Ana Abbos keldi shakil, qara, chiqar. Voy, Abbos! Sanmisan Abbos? San chaqiryapti-yu. Ay, men Abbos emasman. 2 soatdan beri Abbos, Abbos chaqirsam qaramaysanmi? Yo'q. Abbosmi mana shu? Ha, San manmi Abbos? Qanday seni oting menga o'tib qoldi? Abbos men emasman, buni. Abbos bu. Qaysi biri Abbossanlar? Aka, qarang, nima qilasiz? Bitta Abbosni deb kayfiyatni buzib yurman, sizga jam narsalar ko'rsataman. Aka, qarang, shim, shalvarlarni ham har xillaridan bor. 99 ming so'mdan narxi. Menga qara, men Abbosni qidirib kelganman. Aka, to'xtab turay, umri bor endi. Menga qarang, nima qilasiz hozir asabi buzib yuring, man sizga narsa ko'rsataman. Akam, qayerdagi bir Abboslarga asabingiz buzib nima qilasiz? Mana shu mandan от души sizga подарка. Nechi pul bo'ldi bu endi? Ey, bizdan pul so'rayaptim. Aka uka bo'lib qolsa bo'ldi. Bira. Voy, san menga yoqib qolding, birinchiga qolaman sani, ukam. Nomeringni bergin menga. 93lik 708 88 88. Bu nomering bor ekanmi menda? Abbosjon deb sanga qilib qo'ygan ekanman. Ukam, qani, bu yoqqa yurgin endi. Bordi.